Bugun hijriy 1443-yil, birodarlar, 27-chi Rabi'us Sani. Bugungi juma mavzumiz dunyo oxirat ekinzori borasida bo'ladi inshaalloh karim. Aslida bu mashhur bir atama. Ad-dunya mazra'atul axira degan istiloh. Ba'zi odamlar buni hadis ham deganlar. Lekin hadis ilmining bilimdonlari aynan bu jumla, bu gap to'g'risida bizga qiymatli ma'lumotlarni beradilar. Xususan Hanafi mazhabining mu'tamad faqihlardan, muhaddislardan Mulla Ali al-Qori rahimahulloh "Ad-dunya mazra'atul axira" degan jumla gap hadismi yoki hikmatli gapmi deb so'ragan savollariga shunday deb javob bergan ekanlar. Fa inna hadha al-hadith dhakarahu al-Mulla Ali al-Qori rahimahulloh fil mawdu'at. Mulla Ali al-Qori bu jumlani o'zlarining mashhur mawdu'at asarlarida keltirganlar. Mawdu'at degani mavzu hadislarni aniqlab bu kishi ro'yxat qilganlar. Mavzu to'qima hadis. Payg'ambar alayhisalom aytmaganlar, lekin to'qib chiqarilgan hadislarni jamlaganlar Mulla Ali al-Qori, shularni sirasida ad-dunya mazra'atul axironi ham keltirgan ekanlar. Ya'ni bu hadis emas degani. Har kim hadis degan bo'lsa, buni mavzu hadis ekanligi uchun. Va naqala an-Sakhavi, Imom Sakhavidan Mulla Ali al-Qori buni naql qilganlar. Imom Sakhavi aytgan ekanlarki, lam aqif alayhi, bu hadisning sanadida to'xtamayman, ya'ni hech narsa demayman, ulamolarning hech narsa demayman deganlar bu hadis emas degan. Va zakara al-Mulla Ali al-Qori anna ma'nahu sahihun. Bu gap hadis bo'lmasa ham ma'nosi sahihdir. Yuqtabasu min qawlihi ta'ala. Alloh taoloning Qur'oni Karimdagi man kana yuridu harsal akhirati nazid lahu fi harzihi surasida keladi. Ana shu oyatdan iqtibos olinadi. O'sha oyatda kim oxirat ekinini istasa, unga o'sha oxirat ekiniga baraka beramiz degan Alloh subhanahu va taolo. Bu yerda dunyo oxirat ekinzori degani istiora qoidasi, ya'ni shunday o'xshatiladi. Bu dunyo oxiratning ekinzori. Bu dunyoda nimani eksang, oxiratda shuni o'rasan degani. Bu dunyoda nima amal qilsang, oxiratda uning hisobini ko'rasan degani. Ad-dunya mazra'atul axira jumlasi ko'p mashhur jumla bo'lib, ko'plab adiblar, ulamolar bu jumlani hikmat ma'nosida keltirganlar. Demak, xulosada aytamizki, ad-dunya mazra'atul axira hadis emas. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan hadis bu kelmagan, balki ma'nosi sahih bo'lgani uchun naql qilinadi. Bu hikmatli gap ekan. O'zi umuman hammamizga ma'lum narsa shu, birodarlar. Bu dunyo oxiratning ekinzori. Dunyo vaqtincha sinov maydoni. Bu dunyo bir yo'lovchi to'xtab o'tadigan bir kichkina manzil. Abadiy hayot oxiratda bo'ladi. Oxiratda rohat farog'at o'rni bo'ladi yoki alamlik azob, doimiy azob o'rni bo'ladi. Biz bu dunyoni imtihon bilamiz abadiy rohat o'rnidan joy olish uchun, imtihondan o'tish uchun. Alloh subhanahu va taoloning rizosini qozonish uchun. Lekin Qur'oni Karim "Va la tansa nasibaka minad dunyo" deb marhamat qiladi. Dunyodagi nasibangni ham unutma deydi. "Aysh hayataka ka'annaka ta'ishu abadan." Hayotingni shunday yashaki, go'yoki sen o'lmaysan. "Aysh hayataka ka'annaka ta'ishu abadan." Hayotingni shunday yashaki, sen abadiy yashaydiganday. Bu degani bu dunyoga muhabbat qo'y degani emas. Bu dunyo vaqtincha sinov dunyosi bo'lsa-da bizning umum insoniy vazifamizni unutma degani. Bizning umum insoniy vazifamiz shu dunyoni o'zini obod qilish. Hazrat Umar radhiyallohu anhu ning gaplariga qarang. Agar vatanning sevgisi, hissiyoti insonda bo'lmaganda edi, shaharlar obod bo'lmagan bo'lardi deganlar. Inson sevgan joyini obod qiladi. Biz vaqtincha qo'nim topgan joyimizni ham toza,
ozoda, pokiza va obod qilishga buyurilganmiz. Abadiy yashaydiganday yasha deganlari har bir ishingni puxta, pishiq, sifatlik bajar degani. Qo'ldan o'tar qilma degani. Sen agarchi vaqtincha yashasang-da, ammo vazifang shu. Bizning vazifamiz shu. Vaqtincha yashaydigan joyimizni ham obod qilish birodarlar. Ammo oxirat ishlariga esa shunday i'mal li axiratika ka'annaka tamutu g'adan. Oxirat ishiga shunday amal qilginki, xuddi ertaga o'lib qoladiganday. Ya'ni oxirat ishingni ixlos bilan qil degan. Ertaga o'lishini aniq bilgan banda har bir ishini ixlos bilan qiladi. Har bir ishini. Oxiratga nisbatan ana shunday manzilada bo'l. Har bir ishingni ixlos bilan bajar degan.